Qaytib ketdi. 2000 sizdan do'stroq. Charchamayapsizmi? Hurmatli haydovchilar, sizlar bizning muloqotimiz bo'yicha kamerada qayd etib olyapti. Transport hujjatlarini ko'zdan kechirish maqsadida to'xtatyapman. Hurmatli haydovchilar. Maqsad hujjat tekshirishmi? Sizdan boshlaylik. 0275 davay. Keng qonunda. Hurmatli haydovchi, mashinangizni olib qo'ying bu. Keng yo'q. Anaqa nima? Qonun doirasida chora ko'ramiz, xo'p. Jahongir aka, yo'lni harakatlanish qatnov qismida turibsiz. Anaqa ogohlantiruvchi uchun mayoqingizni yoqib qo'ying. Hop, hop. Nima yoqmay to'xtadingiz o'zi? Qonun hamma uchun barobar emasmi? Ha, yoqib qo'ying iltimos. Yo'q, yaxshi. Ko'zim olsa ham mayli endi. Xavfli hududda to'xtamayman deyman sizdan. Bezmayoqcha. İyi kameralarni ham tushuntirib o'tdi. Burchlaringizni men bajarayapman-ku. Bajardim-ku sizga, to'g'rimi? Guvohlaringizni ko'rsatdi deysiz, guvohnomangiz edi deysiz. Bo'ldi, o'chirib tashlayman. Ikkita xolis to'xtating. Endi. Qaysi ismingiz nima edi? Ha? Rayim aka. Uzr, lekin mashinaga tushmadim. Просто yoqa prinsipialniy-da, Rayim aka. Sizdan shofyorsiz, men ham shofyorman-da. Yoqa o'qiganmisiz? Savol berdim boshidan. Ham ko'krak nishoni yashiringan holatda yo'l qatnov qismiga mayoqchasini yoqmasdan to'xtab turib, mendan hujjat so'radi. 194-chi moddaga bo'ysunganim uchun berdim. Keyin menga aytyapti, 327 bandiga to'xtadi endi. Video tasvirga hammasi olindi, borib ham kelib keldim. Ham 516 birdan keyin to'xtash mumkin-da. O'shani o'qiganman. Biroq kelib turib, o'zi tushunadim, tushunmaydim, bilmadim, bir narsa yozdi, siz guvohlikka to'xtatdi. Siz guvohlikdan e'tiroz bildiraman deb bosh tortishingiz mumkin. Guvohlikka qatnashishingiz mumkin. Men sizga anaqam yo'q. Prosta qonun jinoiy kodeksida 238-240 moddasiga ko'ra yolg'on ko'rsatganlar jinoiy javobgarlik tortiladi. Agar bu sudga oshadida uje, sudga oshganda yutqizib qo'ysam, xohlasam Farg'onaga borib apellyatsiyaga beraman sudga. Xohlasam Qashqadaryoga. Unda siz chaqirtirasiz. Xohlang bosh torting, xohlang qatnashing. Rahim aka, men lekin sizga qarshiligim, e'tirozim, bir narsa bosim o'tkazishim yo'q. Yo'q, bo'ldi aka. Ko'rishib qolamiz siz bilan aka. Xudo xohlasa ko'rishib qolamiz. Xudo xohlasa, lekin ko'rishni istamayman. Bobolik charchama yaxshi ko'r. Aynan, to'sib turasizmi, tanlab berasizmi? Rahmat, charchamang xizmatlar bilan.